Rahmat. Assalomu alaykum. Aziz onajonlarimiz, opa-singillarimiz, akalarimiz. Onajonlarimizni xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'linglar. Bayram barchaga muborak bo'lsin. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun bo'ladi, marhamat. Yeah.
bo'linglar. Shu qo'shiqlarimiz aziz bo'lajak opa-singillarimiz uchun bo'ladi. Marhamat, davramizni tark etmaysizlar. Bugun O'zbekiston xalq artisti Olmaxonim Hayitovani qabulib topgan kunlari.
bo'linglar tez endi uyoqda ham bor.